Hozirgi kunda ommalashib borayotgan va ko'pchilik hamyurtlarimizni tanlovi bo'lgan elektromobillar narxlari va imkoniyatlari sizlarga ham qiziq albatta. China Motors kompaniyasidan siz hozirda butun dunyo tan olgan sifatiga 100% kafolat bera oladigan, bundan tashqari eng hamyonbop narxlardagi elektromobillarni xarid qilishingiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumot uchun esa ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolam. Belarus Respublikasining Balta agentligining xabariga ko'ra, 23 fevral kuni erta tongda Ukraina bayrog'i aks etgan harbiy kiyim kiygan kishilar Belarusni Ukraina bilan chegaradosh bo'lmuş Gomel viloyati tarkibidagi Novaya Rudna qishlog'ida joylashgan chegara chizig'iga yuzlab sonlarda mina qo'yishni boshlagan. Eng qiziq va hayron qoladigan tomoni shundaki, harbiy minalarni nafaqat temir panjaralar ostiga balki Belarus bilan Ukrainani bog'lab turgan yagona avtomobillar uchun maxsus qurilgan trassaga ham o'rnatgan. Belta agentligining bu holat bo'yicha bergan xulosasiga ko'ra, Ukraina mazkur harakat bilan, ya'ni o'z chegarasini minalash bilan Belarus orqali bo'lishi kutilayotgan hujumni bir muddat ortga surishni rejalashtirgan. Endi Polsha prezidenti Andrzej Dudani Polshada yana bir bor samolyotdan yiqilib peshonasini ko'kartirgan Joe Bidenga 3-chi jahon urushini tezlashtirishni ochiqchasiga taklif qilgani bilan bog'liq ko'p kutilgan xabarga e'tibor qaratamiz. Hayratlanmang, bu fakt Andrzej Duda peshonasi ko'kargan Bidenga 3-chi jahon urushini imkon qadar tez fursatda boshlash taklifini bergan. Qanday qilib deysizmi, unda eshiting. Polshani Rech Pospolita agentligining xabariga ko'ra, Andrzej Duda 22 fevral kuni Bidenga u bilan Varshavadagi suhbat chog'ida Qo'shma Shtatlar armiyasini eng katta qismini Polshaga joylashtirishni taklif qilgan. Duda aytishiga ko'ra, agar Amerika Qo'shma Shtatlarining armiyasi Polshaga o'rnashtiriladigan bo'lsa, u holda Putin Kiyevdan keyin Varshavaga o'ta olmaydi. Hayratlanarlisi shuki, Dudani press konferensiyada baland ovozda aytishiga ko'ra, nima emish? Amerika Qo'shma Shtatlari armiyasini Polshada bo'lishi Rossiyani Yevropaga o'ta olmasligiga 100% kafolat bo'larmish. Agar kimdir tushunmagan bo'lsa, izohlaymiz. Duda o'zini bu gaplari bilan Bidenga qisqagina qilib 3-chi jahon urushini taklif qilmoqda. Bilmaganlar uchun eslatma, bugungi kunda Qo'shma Shtatlar armiyasini yirik qismi Ruminiyada joylashgan Bordiu Oq uy o'z armiyasini yana bir qismini Polshaga tashlasa, bu Kreml uchun juda katta xavf tug'diradi. Uyog'i esa tasavvuringizga havola. Dudani taklifini Washingtonni o'ziga ag'daradigan bo'lsak, bu Rossiyani Kanada bilan Meksikaga juda yirik sonlarda armiya joylashtirgani bilan bir xil bo'ladi. Endi Ukraina Milliy Xavfsizlik Komitasi kotibi Aleksey Danilovni Rossiya tomonidan o'rtaga tashlanishi kutilayotgan tinchlik sulhini hozirdan, to'g'rirog'i oldindan rad qilganiga oid xabarga to'xtalamiz. Danilovni 23 fevral kungi bayonotiga ko'ra, ayni damda Rossiya tomonidan xalqaro maydonda yangicha ko'rinishdagi tinchlik bitimi norasmiy tarzda taklif qilinmoqda. Unga ko'ra, Rossiya Ukrainaga ulkan hudud evaziga tinchlik va'da qiladi. Aleksey Danilovni ma'lumotni kengroq izohlashiga ko'ra, Kiyev Moskvaga Qrim, Lugansk va albatta Donetskni berish kerak bo'ladi. Keyin esa Rossiya xalqaro miqyosda bundan buyon Ukrainani tinch qo'yishga va'da beradi. Ammo Aleksey Danilovni qat'iy qolaversa, o'zgarmas ishonch bilan aytishiga ko'ra, Ukraina bu taklifni oldindan, ya'ni u rasmiy hujjat sifatida taqdim qilinmasdan oldin uni rad qiladi. Qisqasi, hozircha tinchlikni umuman keragi yo'q. Endi 23 fevral kuni ertalab Tojikiston bilan Xitoy chegarasidagi hududda kuzatilgan kuchli zilzila haqidagi xabarga to'xtalamiz. Sinhua va undan keyin RIA agentligining xabariga ko'ra, 23 fevral kuni mahalliy vaqt bilan 05:37 da Tojikistonni Xitoyni Sidzan Uyg'ur avtonom tumani bilan chegaradosh hududida umumiy magnitudasi 7.3 ballga teng bo'lgan zilzila bo'y ko'rsatgan. RIA'ning seismologlari
xabarga tayanib bildirishiga ko'ra, zilzilaning epimarkazi Xitoy poytaxti Pekindan taxminan 82 kilometr uzoqlikka to'g'ri kelgan va uning o'chog'i mutaxassislarga ko'ra 10 kilometr yer ostidan boshlangan. Shuni urg'u bergan holda eslatish joizki, qo'shni Tojikiston va Xitoy chegarasidagi bu zilzila O'zbekistonning deyarli barcha viloyatlarida sezilgan. RIAga ko'ra, qurbonlar to'g'risida hali hech qanday axborot tarqatilgan emas. Yerdagi jamiki jonzotga halovatli hayot tilagan holda roligimizga yakun yasaymiz. Turfolim bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.